Shahrizoda, bu qimmat kiyimlaringni qaysi magazindan olding? Bu qaysi magazindan olganingni aytsang, biz ham olardik. Sinfimiz o'zi bechoralar sinfiga o'xshab qolgan. Meni dadamni puli ko'p. Xohlaganimni qilaman, xohlaganimni kiyaman. Agar mening ham dadam bilan oyim yonimda bo'lganda qanaqa kiyinishimni bilardim. Seni kim xafa qildi? Hech kim, oyim bilan dadamni sog'indim. Nima, sinfdoshlaringmi? Qani yurchi bu yoqqa? Shahrizodan sen xafa qildingmi? Men hech kimni xafa qilganim yo'q. Hammasini Akbar boshladi. Eski kiyim kiygan deb sizdan haqorat qildi. Ha, shu qildi. Qachondan boshlab, ha? Yo, qachondan boshlab odamni sizdek kiyimga qarab gapiradigan bo'lding? Ota-onam bizga shunaqa tarbiya berdimi? Menga qaralaring. Hozirdan dunyoni pul bilan o'lchaydigan bo'lsalaring, ertaga qanaqa odam bo'lasanlar? Rasululloh alayhissalom shunday zot edilarki, kambag'al parvar edilar. Momoni o'lib bo'lsa, kafanlashdan boshlab to bori ko'mgungacha ishtirok etardilar. Baro yetim, sendeki onası yo yetim vatçalar bile oynamayız. Ha bala, makalıp hafı bolu götürüp sen. Kim hafı kıldı sana? Üstümden bile oynayan kişime yaptı. Yetim sandı, üstümden külüşü attı. Dozum zirkip ettim hadi. Yürü bala, seni eğlentirip gelip uzun seni zor nasıl alıyor ama. Assalomu alaykum ota. Ota, meni xijolat qilma. Ota, siz nimaga xijolat bo'lasiz? Men xijolat bo'lishim kerak. Yoshligimni kiymasdan kiydirgansiz, yemasdan yedirgansiz. Xafa bo'lganimda xursand qilgansiz. Sizdek otam borligidan faxrlanaman. Siz hech kimga yarashmaysiz. Ketmasdan ketasan, qayoqqa ketyapsan? Ona, hali so'rayman, mendan yosh bolamanmi sizga? O'rta yengi mototsikl oldim qalay ekan. Zo'r o'rta bersin. Jonim qattasiz. Ha, jonim yo'llama, olding ketyapman. Sog'indim sizni. Anam seni sog'indim. Sizdan İltimos qilaman, onasi borlar. Shu so'zni bugun borib ayting. Go'dakligimda menga mehr berib, katta qilganingiz uchun sizga Xudoning rahmati bo'lsin, deng. Yurak yorilib ketsa kerak bu so'zni eshitib. Onamizda birodarlar, onasi dunyodan o'tganlar bor. Buni, bu so'zni aytishlik endi umrini oxiriga nafasigacha nasib qilmaydi bu insonlarga. O, maya qara faqat bir xil ovqat qilasan, xaladiningni to'ldirib tashlagan bo'lsam. Nima aytmayapsan senga? Yoqmasam o'zingizga boshqa xato olib kelvaling. Sizni menga ham keragingiz yo'q. Assalomu alaykum, adasi yaxshi keldingizmi? Ha, onasi keldim. Adasi bozorlab kelmadingizmi? Ending oylik chiqargan, endinga sabr qilib turing. Ha, mayli. Shunday sevinki, shundayini sevinki, sizsiz jannatning eshigiga borsa, siz bo'lmasangiz u jannatga kirmaymansiz. Va o'zingiz ham shunday sevinki, jannatning eshigiga borganingizda, u bo'lmasa men ham jannatga kirmayman. Marhamat qilasiz. O'rta boring shukr, qiyomatga shunaqa yelkib-yelkib turish nasib qilsin inshaalloh. Ey Usmon, bormisan, yuvib ketding? Yaxshi, rahmat o'rta, o'zing qarag'asan. Maqossan suvda, yur o'zim olib qo'yaman uyingga mashinamni. Mayli o'rta, yaxshi bo'lardi, yur ketdi. Oka qovuroq olsinlar, o'zlari aytib olarlar. Ha, oka? Mayli, xo'p, oka. O'rta, qattasan? Sanga nima farqi bor? Tinchlikmi, ikki uch kundan beri ko'rishmayapmiz? Tanidagi o'rtoqlarim yo'q, meni boshqa bezovta qilmang, ha? Alo, o'rta qattasanlar? Mana o'g'illaringiz zerikib ketdi. Menga qara, nogiron, telefon qilmay qo'ya qolgan, bir telefonni yo'q bizaga sana. O'rta, men keldim. Eng yaxshi do'st kim?
en yakışık dost, çakırganınızda kelin, çakırmaganınızda başınızda musibet kelgandik. Xato Nasrin. Charchadim. Har kuni uyda kir yuvishim kerak. Adizlarni ham kiyimlarni yuvishim kerak. Nima men bu uyda xizmatkormanmi? Qani o'zi? Roti, xotinimni tinch qo'yasizmi yo'qmi? Faqat sasigan kiyimlaringiz yuvadi. Bir tillik foydangiz yo'q uyga. Bolam kiyimlarni yuvishga qiynalaman. Qo'l oyog'im ishlamaydi. O'zing bilasan, o'g'lim. Nogiron. Aka, to'xta. Shu bizani otamiz-ku. Xotin kerak bo'lsa topib olamiz. Bola kerak bo'lsa tug'dirib olamiz. Lekin ota-onamizni hech kim tug'ib bermaydi. Borligida qadrliligi yetadi, aka. Qonim oqqanda atganidi, betim shaltoq bo'lganda yuvganidi, ustonimni almashtirganidi, shu odamidi. O'zim cho'miltirib qo'yay deb kiradigan bola bormi? Shu otani oxiri marta cho'milishiga yaramagan bola bolami o'zi? Aka rozi bo'ling. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Rahmat. Qabul. Mashinam arendasini pulini chiqardim. Endi oilamni sinab beraman. Qattasan o'rtoq. Ko'chada men ishlab yuribman. Keyin soqqal ish bor. Bo'ldi, xo'p. Ey o'rtoq, yaxshi. Mashinalar bor bo'lsa o'rtoq, har hafta har xil mashina oyoq o'tirib ketibsan-da. Ey o'rtoq, biznesda bu biznes. Mana qarab tur, ojek ko'radigan joy. Mana mashina to'zdi 150 ming so'mda. Sen hazır pul için birodarlaringni sotasan, vaqt kelib o'zingni ayolingni olib chiqib sotishgan tayyor bo'lasan. Hozir musulmon musulmonni sotayapti. Qaysi o'rinlarda? Peshaxotning palasalarida. Yosh-yosh yigitlar yo'lovchilarni mashinada kelayotganlarni patistavka qilyapti. Qani musulmonchilik? Ertaga ozroq bir kattaroq ish bo'lsa, siz bilan meni millati shundoqqa sotib oladi. Men buni qara. Shularga ham hayot qiziqdi, faqat ishlaydi. Bizga o'xshab karakter ishlab bilmaydi, deydi. O, boboy. Bu yoqqa qaravoring. Adam sizga uyshani qotkaz, nech foyda beradi o'zi? 700 ming so'm beradilar. 700 ming, 700 mingga bolalarning pampers olaman, nimangizga yetadi? Mana bu pulni oling deb, bizni do'rimiz yashab qoling, boboy. Xafa bo'lmang, o'ksinmang. Sizni payg'ambar ekan mo'l bo'lgan. Payg'ambarimiz birinchi bo'lib oldilariga tushirib olib kirib ketadigan ummatlari kambag'al ummatlari bo'ladi. Shunda boy ummatlar achinadi bu dunyoda kambag'al bo'lmaganiga. Afsuslanmaylik kambag'al. Adasi, ishdan kelayotganingizda pampers bilan kash olib keling, qomatdi. Xo'p. Allohim mehnat qilgan ishqib ketaman. Oilamiz qilib o'zing bering. Alo. Jonim, erim ketdilar, kelasizmi? Bo'ldi, bolgurim chiroyli bo'lib tayyor bo'lib tur, seni ko'rib sevib qoling. Ha. Bolam doktor amakin keldi, kirib tur. Eridan bekitib telefon ishlatayotgan ayollar, eri bilmaydi yoki sim kartani ishlatayotgan ayollar, eriga xiyonat qilayotganlar, kim bular? Bu mano dinimiz ardoqlagan ayollar mas'ullar. Ular shaytonning urg'otisi ular. Xotinlarga aytadiki, agar malikadek yashashni xohlasang, eringni poshshodek ko'r deydi. Bolalarim, hormanglar. Yaxshi, zo'r chiqdi. Ha, ona. Assalomu alaykum. Nima bilaman sizlar? Ona chiqib turing, ishingizga aralashmang. Men bolamga bunaqa tarbiya bermagandim. Katta bo'lganda menga bunaqa gap qaytaradi deb o'ylamagandim. Allohu akbar, Allohu akbar. Bolalar azon ovozini eshitdinglarmi? Eshitgan bo'lsa nima qildi? Eshitgan bo'lsa ketdi, masjidga borib farzimizni ado qilib kelamiz. Menga qara, menga nima foyda bu ishlarni qilib 50-100 dollar topamanmi? Undan ko'ra soqqal ishidan gapirsang-chi. To'g'rimi? To'g'ri. Bora, yo'lingdan qolmanglar. Musulmonlar, zamoni yomon bo'ldi. Halol yetmas, harom qiymatli bo'ldi. O'qilgan Qur'onga quloq tutilmas. Shaytonlar semirdi, quvvatli bo'ldi. Harom bilan xamir tutdi dunyoni. Eh,
fasod ishlar qilgan hurmatli bo'ldi.